Beşincisi. Beşincisi, bu ham o'ta muhim masala. Yo'l harakat qoidalariga amal qilishlik. Bu qoidalar, birodarlar, to'g'ri odamlarning qo'li bilan yozilgan. Lekin shu qoidalar odamlarning salomatligini kafilligi. Demak, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytganlaridek, ihris ala ma yanfa'uk. Senga foydali bo'lgan narsaga haris bo'l deyapti. Shu qoidaga amal qilishni insof bilan aytinglar. Shu qoidaga amal qilishingizda bizga foyda bormi yo'qmi? O'sha tezlikni 40 qilib qo'yibdi. Norozimiz-da, endi sekin bo'l. Foyda bormi yo'qmi shunda yurishingizda? Ayting, ana shu xavfsizlik kamarini remengga taqishingizda bizga foyda bormi yo'qmi? Jayli ko'rganda taqamiz. Katta ko'chaga chiqib ketayotganda taqamiz. Aytinglar-chi, insof bilan aytinglar faqat. Shu yo'l harakat qoidalariga amal qilishingizda foyda bormi yo'qmi? Payg'ambarimiz nima deyapti? Yo'l harakatiga amal qil deyapti mana shu hadisi bilan. Senga foydasi bormi shu ishda? Qil deyapti. Haris bo'lib qil deydi. Men xolasa tavrotga qamiz, xolamasa yo'qmas ekan. Tushunarlimi ukalar? Svetofor qizilni to'xtating. Harom qizilga o'tib ketish. Birovni haqqini yeyish bu. Bir odamni joniga qasd qilish bu. Man qatala mu'minan muta'ammidan fajazaohu jahannama xolidan fiha. Kim bir musulmonni qasdan qatl qilsa deyapti Alloh taolo, jahannamda abadiy qoladi deyapti. Qizilga yurayotganing desa kimidir joniga tajovuz qilyapsan. Seni Allohdan qo'rqmayotganligini belgisi bu. Chunki yashil yonib turgan yo'lning narigi tomonidagi odam xotirjam kelyapti meni yo'limda. Sen chiqqan paytda uni joniga qasd qilyapsan. Qotillikka jur'at qilyapsan. Allohdan qo'rqmaysan. O'zi umuman mashina bilan tirishini qiladigan aka-ukalar ana shu qizilga o'tib ketganda birodar haqqini savdogar tarozidan ursa harommi? Harom. Savdogar yolg'on gapirsa harommi? Shu bir odam svetofordan o'tib ketishi harom. Shu topgan pulga harom aralashdi. Shu mashinasi minib ketayotib turib, qo'li bilan oyog'i bilan ozor berdimi orqadagi odamlarga? Harom bu narsa. Ha bir soatlar remen taqish uyat edi. Kattalar biladi, ha, remen taqyapti. Endi hozir falon pul bo'lib qolganiga hamma taqyapti. Qarang, shu ana shu qizni to'xtatib turib, remen qani deyotgan odam chalik o'zingizga mehribon emasmisiz? Ha? G'arb mamlakatlarini qaranglar, o'tiradida kalitini hali zamonga kirgizmasdan turib remenni taqadi. Chunki shunda foyda borligini bildi, amal qilyapti. Biz-chi? La zarara va la dirar. Payg'ambar sollallohu alayhi shunday deganlar. Zarar qilish ham yo'q birovga, zarar ko'rish ham yo'q. Sen qoidaga amal qilayotganingda zarar ko'rasanmi? Yo'q. Birovga zarar qilasanmi? Yo'q. Nima qilish kerak ekan? Endi qoidaga amal qilmayotganingda o'zingga ham zarar qilyapsan, boshqa birovga ham zarar qilyapsan. Payg'ambarimiz aytgan so'zga teskari ish qilyapsan. Birodarlar, masjidga kirganda bilamiz, o'ng oyoq bilan kirish kerak, bismillah. Kirib 2 rakat o'qish kerak. To chiqib ketishi bo'lgan hamma ishni zo'r bilamiz. Chunki ibodatda bu. Endi mana shu mashinaga o'tirgan paytda ishimizni bitkizib, bir kunlik ishimizni uyimizga qaytib kelguchi bo'lgan mashinaning minishligida shariat bizdan talab qiladigan narsani ham bilamizmi? Bilishimiz kerak ekan. Yo, ixtiyoriy ekan, xohlasak qilamiz, xohlamasak yo'q. Ajib hadislar bor. O'qib turib, xuddi Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ayni bizning zamonimizdagi shofirlarga aytganga o'xshaydi. Bu qoidani hammasi odamlarda hayotini isloq qilishligi uchun, salomatligini, xavfsizligini saqlashligi uchun yozilgan. Bunga rioya qilishlik shart. Gunohkor olamiz birodarlar. Biz-chi, u jaydan qo'rqib, ishtirobdan qo'rqib to'xtamaylik qizilga. Allohdan qo'rqib turib qilingda, kechasi 2 dan svetoforga to'xtayotib, xijolat olmaysiz.